Bir olim aytadi. Tabibning huzurida o'tirdim. Tabib unga qo'ng'iroq chalinib qoldi. Telefonni ko'tardi. Narigi tomondagi odamga tabib aytayapti. Natijalar keldi qo'limga, ko'rdim. Bolangiz kasali bu o'sha kasalning oxirgi bosqichida ekan. Hech qanaqa umid yo'q. Narigi tomondagi odam qayerga desiz olib boraman. Nech pul desiz beraman. Har qanaqa narsangizga roziman, muhayyo qilaman. Yo'lini qiling. Tabib aytayapti, uzr birodar. Bu yerda tabobat meditsina ojiz, umid yo'q dedi. Endi buni eshitib turgan boyaga olim aytayaptiki, titrab ketdim deydi. Qo'lida shuncha katta dunyosi bo'lib turib, bitta bolasini tuzatib olishlikka imkon topadi. Birodalar, shunaqa bir musibatlar bor. Agar Alloh shuni ustiga solib qo'yadigan